Hammaga salom, sizlar bilan Akmal va menga eng ko'p beriladigan savol, siz aynan qaysi stabilizatordan foydalanasiz? Smartfonda tasvirga olish uchun degan savolga bugun javob beraman. Men bu stabilizatordan juda ko'p vaqt foydalandim. O'zimni analizimdan o'tdi, o'zim tekshiruvimdan o'tdi va eng asosiysi, men unga qo'ygan talablarimni u to'laqonli bajarib bera oldi. Va ayniqsa sizlarga eng keragi, bu stabilizator o'zini lineykasida va umuman stabilizatorlar lineykasida eng byudjet stabilizatorlardan biri va u mana bu Zhiyun Smooth Q3 stabilizatori. Men bu stabilizatorni allaqachon ochib bo'lganman va men sizlarga hozir uni kichkina bir unpacking qilib beraman, chunki sizlarga qiziq bo'lish kerak, buning ichida aynan nima bor. Va yana bir narsa, bu hech qanday reklama emas. Bu shunchaki sizning qiziqishlaringizdan kelib chiqqan holda tayyorlanayotgan vpusk. Lekin bu yerda sizning reklamangiz bo'lishi mumkin edi. Smartfonni taqding va stabilizatorni yoqding degan xayoldan voz keching. Stabilizator har bir qayrilish burchaklarini tekshirib olish kerak. Va biz unpackingga kirishdan oldin sizlarga yana bir ma'lumot, bu combo versiyasi, ya'ni combo versiyasi bor va oddiy versiyasi bor. Oddiy versiyasida siz stabilizatorni o'zini olasiz. Kombosida esa hozir ko'ramiz nimalar borligini. Korobkani ochamiz va kombonning eng kerakli bizga beradigan narsasi bu mana bu g'ilof case, ya'ni siz stabilizatorni bemalol o'zingiz bilan mana bu ko'rinishda olib yurishingiz uchun protivoudarni, ya'ni qandaydir bir to'qnashishlarga turib bera oladigan mana bunday case. Va yana uning ichida instruktor, yana qandaydir kartochka. Mana buning ichida juda ham katta kitobcha bor va bo'ldi, yana qandaydir lashvishlar. Bizga bu narsalar qiziq emas. Korobkasini esa biz sizlarga mana bu yerga qo'yib qo'yamiz sizga ko'rinib turish uchun. Va bizga eng qiziq narsa mana bu protivoudarni g'ilofning ichidagi stabilizator va u mana bunday ko'rinishda. Menimcha juda ham ajoyib. Va bu yerda stabilizatorni o'ziga o'tishdan oldin sizlarga qo'shimcha bo'lgan mana bunday demak, bu USB, ya'ni zaryadlash uchun va yana stabilizator uchun arqoncha. Bu nima uchun kerak desangiz, tasvirga olish jarayonida uni qo'lingizga taqib olsangiz, nabodi stabilizator qo'lingizdan tushib ketadigan bo'lsa, u qo'lingizda ilinib qoladi. Kerakli narsa va mana bunday kartochka Zhiyun aytishi bo'yicha u sizga qandaydir bir bonuslar beradi, lekin men qiziq ko'rmadim. Menga stabilizatorni o'zi qiziq edi. Va stabilizatorga keladigan bo'lsak, uning mana bunday monopod hamda tripod bo'la oladigan oyoqchalari bor. Mana u. Buni qo'yib turamiz. Va stabilizatorning o'zi. U mana bunday ko'rinishda. Ko'rib turgan bo'lsangiz, Zhiyun Smooth Q3 sizga DJI Osmo Mobile 3 ni eslatib yuborishi mumkin, chunki bu aynan unga analog sifatda raqobatlashish uchun chiqarilgan. Chunki bilasiz, Zhiyun DJI ning eng katta raqobatchisi hisoblanadi va ko'rib turgan bo'lsangiz, uni mana bu yerdan bo'shatib mana bu kabi ko'tarib olishimiz mumkin. Uni tagiga mana bu tripodni, shu bilan bir qatorda monopodni qotiramiz. Va u mana bunday ko'rinishga keladi. Menimcha juda ham simpatichni, ya'ni minimalizmga ega va ko'rib turgan bo'lsangiz, unda boshqaruv tugmalari ko'p emas, chunki uning asosiy boshqaruvi ilova orqali amalga oshiriladi. Motorlarni bo'shatamiz. Smartfon uchun joyini ham bo'shatamiz va yana bir narsaga ko'zimiz tushishi mumkin. Stabilizatorning mana bu tepasida uning flash, ya'ni chirog'i bor. Siz o'zingizni qandaydir selfie tasvirlaringizni amalga oshirayotganingizda sizga yorug'lik kamlik qilsa, uni yoqib bemalol undan foydalanishingiz mumkin. Stabilizatorni hamma motorchiklarni bo'shatib oldik. Mana endi unga smartfonni joylashtirishimiz mumkin. Smartfonni joylashtirishda ham bir nechta ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan narsalar bor va men bu stabilizatorni nima uchun tanlaganman, shunga ham oydinlik kiritmoqchiman, chunki aynan mana shu stabilizator eng byudjet stabilizatorlar orasidagi
iPhone 13 Pro Max'ni ko'tarib beruvchi, ya'ni uning vazni ushbu stabilizatorga to'g'ri kelgani uchun ham men bu stabilizatorni tanlaganman. Va ko'rib turgan bo'lsangiz, unga smartfonni taqib oldik, lekin smartfonni taqding va stabilizatorni yoqding degan xayoldan voz keching. Biz uni avval yoqishdan avval balans qilib olishimiz kerak. Ya'ni ko'rib turgan bo'lsangiz, birinchi balansirovkamiz aynan gorizontal formatda amalga oshiriladi. Ya'ni biz smartfonni o'zimizga tekis qarab turgan holatda uni qo'yib yuboramiz. Ya'ni mandan chapga qarab sho'ng'idi. Bu degani biz smartfonni ozgina ichkariga itaramiz degani, chunki uning chap tomondagi vazni ko'payib ketdi va bo'ldi. Stabilizator oldinga sho'ng'idi degani, demak u gorizontal formatda yaxshi sozlandi degani, ya'ni balans bo'ldi. Endi biz uni vertikal formatda ham xuddi shu narsani amalga oshiramiz. Vertikal formatda ham qo'yib turib, uni qo'yib yuboramiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, smartfon bu yerga sho'ng'idi. Bu degani biz mana bu orqadagi o'sini ozgina bu yo tomonga itaramiz, ya'ni chap tomonga va ko'ramiz. Zo'r, pastga sho'ng'idi. Bu degani balans joyida. Mana endi biz bemalol stabilizatorni mana bu orqadagi tugmasi orqali yoqishimiz mumkin. Uni yoqamiz. Va yoqganimizdan so'ng biz stabilizator bizning smartfonimizni yaxshi ushlab olganiga amin bo'lishimiz mumkin. Bu stabilizatorning eng qulay tomonlaridan biri, siz smartfoningizni xuddi shunday balansirovka qilib turib, yoqib bemalol ishlataverishingiz mumkin. Chunki sizga kerakli barcha sozlamalar mana bu yerda tayyor. Bu degani siz xoh Androidni, xoh iPhoneni va xohlagan smartfoningizni taqib, bemalol ishlataverishingiz mumkin. DJI Osmo Mobile'ga o'xshab, siz smartfonni taqganingizdan so'ng ilovaga kirib, bir-biriga ulab turib, keyingina smartfonni ishlatishingiz shart emas. Siz balans qildingiz, taqdingiz va bemalol ishga kirishingiz mumkin. Xo'sh, mana endi buning ilovasi bilan ham tanishsak bo'ladi. Ya'ni bizga kerak bo'ladi mana bu Zhiyun Cam ilovasi va biz stabilizatorni joyiga qo'yib olib, bemalol ilovadan foydalanishga o'tishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, ilova bizdan Bluetooth'ni yoqib yuborishni iltimos qilyapti. Xo'p, Bluetooth'ni yoqamiz. Va Bluetooth'ni yoqganimizdan so'ng bizning stabilizatorimiz smartfonga ulanadi. Bluetooth'ni yoqdik, stabilizator ilovasiga kirib oldik. Mana endi ilovaning sozlamalari bilan birma-bir tanishsak bo'ladi. Lekin bu yerda biz birinchi qilib olishimiz kerak bo'lgan narsa bu kalibrovka. Ya'ni stabilizator har bir qayrilish burchaklarini tekshirib olish kerak. Xoh u gorizontal, xoh u vertikal, u o'zini o'zi sozlab olish kerak va ayniqsa smartfon og'irligiga o'zini moslab olish kerak. Biz potvrdit tugmasini bosamiz va u avtomat kalibrovkaga tushib ketadi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, har bitta burchagini aylantirib, ko'rib, hozir gorizontal, mana endi hozir vertikal formatga o'tadi va ko'rib turgan bo'lsangiz, mana bunday qayrilish burchaklarini tekshirib, bizga smartfonni sozlab bermoqda. Zo'r, tayyor. Stabilizator bizga smartfondan foydalanish mumkinligini ko'rsatmoqda. Biz uni yana vertikal holatga keltirib, orqasini 3 marta bosib va qolgan sozlamalari bilan sizlarni tanishtirishni boshlaymiz. Bu yerda biz har bir sozlamalarni o'zimizga mos qilib sozlab olish imkoniyatiga egamiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, spishka, mikrofon, xohsiz qo'shimcha mikrofon ulagan bo'ling, xohsiz o'zini mikrofondan foydalanayotgan bo'ling, uni mana bu yerdan ko'rsatib yuborish imkoniyatiga egamiz. Ya'ni biz xoh eksternal xohlasak Bluetooth mikrofondan foydalanish imkoniyatiga egamiz. Va setka siz o'rgangan setkami yoki mana bunday diagonal setka kerak bo'ladimi sizga? Buni ham siz sozlab olishingiz mumkin. Balans belova, syomka paytida jestlar orqali stabilizatorni boshqarish, HDR'lar, smart shootinglar barchasini siz o'zingizga kerakli qilib sozlab olishingiz mumkin. Va rejim scen, ya'ni sharnirni privatga o'tadigan bo'lsak, siz xoh yugurib tasvirga oladigan bo'lsangiz, bekka qo'yasiz, ya'ni yugurish rejimiga o'tasiz, xoh yurib tasvirga oladigan bo'lsangiz, siz hajvada qoldirasiz. Menda bu narsa hajvada turibdi. Men hayotda hali stabilizatorlar birga yugurmaganman va joystick skoristini, ya'ni mana bu joystickni qayrilish tempini, balandligini siz bu yerdan boshqarishingiz mumkin. Menda hozir juda ham sokin, ya'ni sekin rejimda turibdi, niska. Agar siz stabilizatorni joystick bilan boshqarishni yoqtirsangiz va u sizning harakatlaringizni tezroq amalga oshirish kerak bo'lsa, siz visokayani qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Va skorist masshtabirovaniya, ya'ni siz stabilizatorni smartfonga ulab olganingizdan so'ng mana bu yerdagi zoom knopkasi ishga tushib ketadi. Uni siz ko'rib turibsiz hozir. Mana bunday siz zoomlarni amalga oshirishingiz mumkin. Mana bu tugma orqali, lekin u sizga qanchalik foyda beradi, men buni bilmayman, chunki men o'zim ham bu narsani ishlatmayman. Shuning uchun biz
keyingi sozlamalarga o'tib ketishimiz mumkin. Inversiya, ya'ni teskari harakatlarni amalga oshirish mumkin va общий informatsiya ko'rib turgan bo'lsangiz, bu yerda ham siz stabilizatorni, versiyalarini ko'rishingiz mumkin va hokazo. Lekin eng qizig'i bu iPhone foydalanuvchilari uchun ayniqsa mana bu tekin manual modni ochib berishi. Chunki bunday manual modlar siz bilasiz, ayniqsa iPhone foydalanuvchilari biladi. Bunday narsani, bunday sozlamalarni ishga tushirish uchun siz alohida ilova sotib olishingiz kerak. Va bu uchun bu ilovaga 5. Ketdik. Juda ham tezroq tushuntirishga harakat qilaman, chunki juda ham sozlamalari ko'p. Ko'rib turgan bo'lsangiz, biz bu yerda razrishenie video, chistota kadrov har bittasini o'zimizga mos qilib tanlasak bo'ladi va eng qizig'i u pasti. Ya'ni ko'rib turgan bo'lsangiz, fotosyomka, video, panorama, slow motion, dolly zoom, time-lapse va hattoki hyperlapse-larni biz tasvirga olishimiz mumkin. Ushbu ilovadan foydalanib turgan holatda. Biz mana bu knopkani bir marta bosib, o'zimizga kerakli bo'lgan obyektni siqib olib, unga bemalol harakatlanib borishimiz mumkin. Harakatimiz yaqinlashgan sari stabilizator obyektga qarab o'zini holatini o'zgartirib boradi va bu sizga juda ham chiroyli hyperlapse-larni amalga oshirishga imkoniyat beradi. Va boya aytib o'tganimdek, ushbu stabilizatorni biz agar selfie tasvirlar qiladigan bo'lsak, uni mana bu yerda mana bunday spishkasi bor, ko'rib turgan bo'lsangiz, u sizga tasvir olayotganingizda sizning tasviringizni yanada yorqinroq qilib berish imkoniyatiga ega. Ushbu stabilizatorning imkoniyatlari juda ham keng. Ayniqsa mana bu yerdagi modlar bir-biriga o'xshamagan tasvirlarni amalga oshirishga imkoniyat beradi. U bilan ishlash esa shunchaki maroqli. Lekin qolgan imkoniyatlarini va u bilan qanday to'g'ri gaplashish, to'g'ri muomala qilishni biz keyingi sonlarga olib qo'ymoqchimiz. Lekin buning uchun sizdan faqatgina bizni qo'llab-quvvatlash bo'lsa bas. Biz bu stabilizator haqida to'liq yana bir son chiqaramiz. Ayniqsa bu bilan qanday ishlash, qanday harakatlar qilish va siz o'zingiz tasvirlarni qanday chiroyli amalga oshirishni ushbu sonda bilib olasiz. Shuning uchun obuna bo'ling, videoga like bosing, ko'proq do'stingizga jo'nating va bizni qo'llab-quvvatlang. Va biz albatta ushbu videoni to'liq davomini tasvirga olamiz.